Indinimni hamma biladi. Lekin bu ma'lumotni hech kim bilmaydi. Indinimda yozgi mavsum uchun barcha kiyimlar katta chegirmada. Masalan, erkaklar bo'limida zamonaviy futbolkalar 39, 49 va 99 ming so'm. 129 ming so'm sotilgan ko'ylaklar 49 ming so'm. U hech narsa emas. Ayollar va qizlar bo'limida futbolkalar 39 ming, 149 ming sotilgan ko'ylaklar 79 ming, yubkalar esa 99 ming. Yozgi oyoq kiyimlarning ham katta assortimenti mavjud. Mana bu menga juda ham yoqdi. 59 ming ekan. Farzandlaringiz uchun ham kiyimlar chegirma narxlarda. Voy, mana buni chiroyliligini, 69 ming so'm bo'lgan futbolka 49 ming ekan. Bolajonlar uchun eng sifatli oyoq kiyimlar aynan shu yerda. Indinim oilaviy tanlov. Barchangizni kutamiz.